Yuta, hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Shohjahon. Mana mer menga ish buyurdi. Mana bu yerdan boynak olib ket degandi, olayotgandim. Video qo'shish esdan chiqib ketibdi. O'shanga mani bor bombalarni olib kelyapman. Video qo'shish esimdan chiqib ketdi. Kechirasizlar endi, boshdan ololmay qoldim. Ha, endi так, endi borib bir uyni portlatamiz. Mer! Mer! Nima deysan? Voy. Mana bu uyni portlatish yana esingizdan chiqdimi, men? Hozir o'zi Tashla, bombalarni olib keldingmi? O'zim portlataman, men. Tashla, tashla. O'zim portlatay, men. Gap portlayapsan. Men o'zim portlatay, men portlatishga yaxshi ko'raman. Bo'l, ichiga tiqib hamma qon. Yo, qishloq buzilib ketadi. Men bitta portlatishim mumkin. Ha, bittaga yo'q bo'lmayki bu o'yin. To'xtab turing, to'xtab turing. Ha, qoch. Qoch, men. Voy, men. Nima bo'ldi? Voy, tushib ketdim, men. Bilmadingmi? Ey, yo'q, qo'rqma, men. Ha, qoch. Men. Voy, sal qoldi. Mer, man uylarga hech nima qilmadimi? Uylarga ham g'ana yo'q, zarar etgani yo'q hech nimaga. Mer. Meni yopib chiqish kerak endi, mer. Ahmoqsan-da, tentak. Bo'ldi. Boshqa iloji yo'q, mer, yopib chiqaman o'zim. Yopib chig'uva. Qishloqlar tushib ketadi bu yerga. Men o'tgan kuni mol go'shtigim keldi. To'xta. Aka. To'xtang, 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 teginmang. Ber, ber. Tegmang. Voy, sal qoldi, mer. Sizni deb o'lardim hozir. To'xta. Mana pishgan go'shtni yeyishdi. To'g'rimi yo pishmaganini yeysiz? Ha, o'sha pishgan. Yo, o'zi pishdi, mer. Ketdim. Ishlab olsang yana Hali berganim yo'qman. Mer, nima bitta shoshib qoldingiz? Oldim-ku. Qanday olasiz? Mana qo'limda turibdi. Ha, oldingiz. Mana. Ha, bu qolgani manga-da, men. O'tyapti sendan. Ko'p issiqda ishlama. Xo'p bo'ladi. Ye. Hozir men uni qilib qo'yaman. Nima qilyapsan? Ha, soyabon qurdim men. Qani? Ha, молодец, молодец. O'zingdan bilib qilaver. Uxlayman men. Xo'p. Shuncha uxlab qoldi bu. Uyni yoqib ham bo'ladi. Uyga bomba tiqib portlataman. Merni uyini. Nima dedinglar? Bu final video. Mer hali uxlamabdi. Endi Ye, sen nima qilib yuribsan bu yoqda? Isib ketdim. Daladagi ham isitmadi. Ha, tomga chiqib yotaman shabadada. Bahor Xo'p. isib ketdi odam. Xo'p, mer. Qalay, uyga Himoya qilaman, dalada turaman. Bo'ldi, mer. Salmasin. Bo'ldi, mer. Siz boravering. Ketdimi dalaga? Ket tushdi. Nima, uxlab kelmayapti. Mer, siz tushmay turing, men sizga подарка tayyorlab turaman. Shuni almashtir. Siz ham tushmay turing, men подарка qo'yyapman bu yerlarga. Ertaga tug'ilgan kuningiz cho'qi, yo, ertaga emas. Tushmay turing, mer. Tushganim yo'qman, ustini almashtir. Qo'y, mer, chiqishingiz kerak. Yo, chiqmang, bu allayapti. Bu allayapti, mer, bu sovg'ani ko'rib xursand bo'lib ketdi. Yo'q, mer, yo'q. Yo'q, mer. Kim gapiryapti? E, bitta qishloqqa sovg'angizni ko'rolmayaptidan keyin o'g'irlab ketishga harakat qildi. O'ldirib O'ldirib yubordi. Lekin mol go'shidan bir Tushmang, mer, tushmang, har sovg'angizni endi bo'ynaki yasang. Yo'q. Topman. Stek bunday mazza. Yana olib kelib berasanmi stek? Olib kelib beraman, lekin bugun emas. Подарка qilyapman. Ertaga shashlik pashlik pishirmaymiz. Yo'q. Qilamiz, mer, qilamiz, shashlik qilamiz. Lekin yo'q. Nima deyapsan? Bilmayapsanmi? Nima deyapsan? Sovg'a. Xo'jayin, sovg'a qilyapman man sizga. Menga shippa. Hozir ko'rsataman, hozir 2 sekund. Nimani qichillatyapsan, ey? Hozir men to'xtang, hozir man sizga aytaman nimaligini. To'xtab turing hozir, 2 minut. Ha. Sovg'a zo'ri deyman, ha. Sovg'ani jinnisi ne? Bu sovg'ani ko'rsangiz lekin Yetdim sovg'a olishga. Yetdi, mer. Ha. Mer, chiqishingiz mumkin. Dona desangiz sovg'aga. Merni o'ldirdik. Bu final. Yo'q. Yo'q. Voy, voy, voy. Merni o'ldirdim. Va ha ha ha. Bu final video edi. Yana shuncha videolarni ko'rishni xohlasanglar, bizning YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar.